Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Allohga maqtola bo'lsin, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga salovatlar bo'lsin. 2024-yilning Ramazonning oxirgi 10 kunligida turibmiz. Qiynalayotgan G'azzo eliga befarq bo'lmagan o'zbek, qirg'iz, qozoq xalqining omonatlari bugun G'azzo eliga kirib bordi. Allohdan umid qilamiz, ertaga qiyomat kuni har birimizni qilingan ehsonlarimizni boshlarimizga sayobon qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. قال رسولنا الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم حبيبimiz Rasulullah sallallahu alayhi va sallam aytadilar sizlarning eng yaxshilaringiz taom berganlaringizdir va yana aytadilarki Alloh bandasining yordamida bo'ladi madomiki banda birodarining yordamida bo'lsa mana biz Ramazonning oxirgi 10 kunligida hadiya kamkor uyushmasi tarafidan Ramazon dasturxoni loyihasida qarshilashib turibmiz Siz azizlar yuborgan hadiyalaringiz o'z egalariga yetib keldi. Alloh barchangizdan rozi bo'lsin va o'z panohida saqlasin. Va yana G'azzo eli uchun doimo tayanch bo'lishda bardavom etsin. Va yana G'azzo eli uchun kamakuma shahru tajalli va tahalli va tuqa 'aqdu al-wilayati wal hidayati fil hima 'afw wa maghfiratun wa 'itqun wa irtiqa kullu al-ma'ali fi rihabika makruma shahru at-tajalli wat-tahalli wat-tuqa 'aqdu al-wilayati wal hidayati fil hima Oraylarda aqli pishgan rog'laringlar, ya'ni eng aqli pishganlar qanaqa odam bo'ladi desa, Allohga muhabbati qattiq bo'ladi. Allohga muhabbati qattiq odam aqli pishgan odam bo'ladi. Kechagi darsimizni xulosalari qanaqa edi? Inson yer yuzidagi eng mukarram mahluq. U oydan ham, quyoshdan ham, osmondan ham, yerdan ham Alloh taologa mahbub mahluq. Chunki u omonatni ko'tardi. Alloh taologa o'zini ixtiyori bilan qul bo'lishlik omonatini ko'tardi. Va mana shu omonatni ko'tarishi bilan Alloh taolo uchun aziz mukarram bo'ldi. Inson zoti mukarram mahluq. Va aytdik, Allohdan uzoq bo'lib bironta odam bu dunyoda saodatli bo'lgan emas. Allohdan uzoq bo'lib bironta odam saodatli bo'lgan emas va saodatli bo'lmaydi ham. Chunki insonning saodati Alloh uni yaratgan islomiy fitratda turishligi bilan bo'ladi. Baliq suvda yayraydi. Suvdan chiqarib uni oltin dusiga qo'yib qo'ying, ipak yostiq dusiga qo'yib qo'ying, unda u rohat olmaydi, o'ladi. U faqat suvda yayraydi. Xuddi shunga o'xshagandek inson bolasining nafsi, inson bolasining borlig'i Allohni manhajida bo'lganda yayraydi. Undan chiqdimi? Hayoti shaqovatga to'ladi. Taklifotlar Alloh azza va jalla siz bilan bizga koinotni berdi. Aqlni o'lchov qilib, tarozi qilib berdi. Mana shu aqlni birodarlar ko'zga o'xshatsak bo'ladi. Ko'z har qancha kuchli, har qancha o'tkir bo'lmasin, yorug'likka muhtoj. Agar yorug'lik bo'lmasa, ko'z ko'rmaydi. Xuddi shunga o'xshagandek ham insonning aqli har qancha pishgan, har qancha o'tkir bo'lsin, ilohiy nurga muhtoj bo'ladi. Aql bor va unga nur bor, ilohiy nur. Agar nur bo'lmasa, ko'z ko'rmagandek, ilohiy nur bo'lmasa, inson aqli ham albatta adashib qolishligi muqarrar bo'ladi. Aytdi-ku, g'arb odamlari Alloh taolodan yuz o'girishdi. Allohning manhajini chekiga surishdi. Aqlimiz bilan ham yo'lni topamiz deyishdi. Haqiqatan texnikada, ilm-fanda juda ham katta yutuqlarga erishdi. Ammo o'zlarini kimligini unutib qo'yishdi. Nima uchun? Faqatgina aqlga suyanilganligi uchun. Aql bu o'lchov, tarozi
Endi Allohning manhaji mana shu tarozi uchun tarozi. Tushuntira oladimmi? Sizni aqlingizga kelgan gaplar, sizni aqlingizga kelgan fikrlar, o'yingizga kelgan bir xayollarni to'g'ri noto'g'riligini o'lchab beradigan Allohning shariati bo'lmasa, aql hamma narsani to'g'ri deb ketaveradi. Aql idroki quvvat, aql tarozi, shariat esa mana shu aql uchun tarozi. Tarozi uchun tarozi. Alloh azza va jalla mana shularni hammasini siz bilan bizga berib turib, koinotni berdi, aqlni berdi, ixtiyorni berdi. Yana ham amallarimiz qadrliroq bo'lishi uchun Alloh taolo tanlash ixtiyorini berib qo'ydi. Shahvatlarni paydo qilib qo'ydi bizda. Mana shu shahvatlarni, xohishlarimizni, istaklarimizni jilovlab sabr bo'ladigan bo'lsak, Allohni nazdida qadrimiz baland bo'ladi. Masalan, inson mana hozir zino qilishga imkoniyati yo'q-da. Biz zino degan imtihondan o'tmayapmiz hozir. Bu qachon bo'ladi imtihon? Sizdan faqatgina rozilik talab qilib turilibdi. Muannas jinsidagi odam, xotin, gapni qisqasi, sizga o'zi moyillik bildirib turibdi. Hamma sharoitlar muhayyo. Sizdan rozilik talab qilindi. Mana o'sha momentda, ana shu daqiqada sizga zinodan imtihon turibdi. Tushunarlimi? Inson mana shu imtihondan o'ta olsa, nafsini shahvatini jilovlay olsa, sab'atun yudilluhumullohu fi zillihi yawma la zilla illa zillu hadisidagi go'zal, chiroyli ayol zinoga taklif qilganda men Allohdan qo'rqaman deydigan odam Allohning arshida turib, arshini soyasida turadigan 7 ta odamdan bittasi deyilgan. Agar sizga shunaqa zinodan imtihon bo'lganda o'ta olgan bo'lsangiz, umid qiling payg'ambarimizning bashoratidan. Siz bilan bizga mana shu shahvatlarni Alloh paydo qilib qo'ydi. Shuni jilovlasak, o'zimizni shariat doirasidan chiqarmasak, qadrimiz yana ham ko'tariladi. Mana otamiz Odam alayhissalom jannatga yaratib qo'ydi. Qovurg'asidan o'zini jufti Havo onani yaratib qo'ydi. Mana jannat sizlarga, xohlagancha yeb, ichib mana shu joyda yashanglar, faqat mana bu daraxtga yaqinlashmanglar dedi. Ya'ni mana shu daraxt imtihon edi. O'sha daraxt kerak birodarlar. Toki Odam alayhissalom ana shu o'zini nafsini jilovlab Allohning manhajida turish turmasligini nima qilsin? Sinovdan, imtihonidan o'tsin. Agar siz bilan bizga gunoh ma'siyat qilishlikka mayilni, ana shu gunoh ma'siyat qilishlikka iqtidorni bermaganida nimadan imtihon topshirardik? Nimadan imtihon topshirardik? Mana shu shahvatlarni berdi, inson shu shahvatlardan jilovlab, imtihondan chiroyli o'tsa darajasi ko'tariladi. Alloh taolo mana bu daraxtga yaqinlashmanglar, mana bu sizlarni dushmaninglar shaytonga quloq solmanglar dedi. Lekin Odam alayhissalom o'sha man qilingan mevani yedi Havo ona bilan. Endi Alloh taolo nima dedi? Astad billah qalah bito minha jami'a ba'dukum li ba'din adu fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa. Alloh aytdi, undan jannatdan har ikkingiz tushingiz. Ayrimlaringiz ayrimlaringizga dushmandir. Bas sizlarga men tarafdan hidoyat kelganida kim mening hidoyatimga ergashsa yo'ldan ozmas va baxtsiz bo'lmas. Yer yuziga tushdi otamiz Odam alayhissalom. Alloh taolo aytdi, mendan hidoyat keladi. Kim meni hidoyatimni mahkam ushlasa adashmaydi, bir, va baxtsiz bo'lmaydi, ikki. Hidoyatni ushlash, nafsni jilovlash mana shu ikkita narsani bizga ta'minlaydi. Yo'ldan ozmaymiz va baxtsiz bo'lmaymiz. Insonlar dunyoga kelar ekan nimaga kelganligini bilmaydi ko'pchiligi. Keldi, tug'ildi, yedi, ichdi, yashadi, ko'paydi, o'ldi. Alloh taolo aytayapti. Shu bilan bo'ldimi? Yo'q. Robbimiz aytayaptiki, astagfirullah. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un? Yoki sizlarning gumoningizcha biz sizlarni behuda yaratdik-u, sizlar bizning huzurimizga qaytarilmaysizlarmi?
Shundaykali shundayka to'ramizda bo'layapsizlarmi? Ayaqsa bo'l insonu an yutroka suda. Inson nima? O'zini bekat tashlab qo'yilishini o'ylaydimi? Tushunarlimi? Keldingmi? Demak bir maqsad bor. Kimdir seni bu dunyoga keltirdi. Qaysidir maqsad uchun kelding. Endi shundaylar kelib ketaman degan bo'lsang, unda hayvon bo'lib qolasan sen. Inson bu dunyoga solih amallarni qilish uchun keldi. Mana shu amali bilan, mehnat va mashaqqati, qurbonchiligi bilan Robbisi uni yaxshi ko'rishini his qiladi. Mana shu nozik shuur bilan u o'zini Robbisiga iqbol qiladi. Ana shu iqboli sababli, Robbisiga bo'lgan iqboli sababli boshqalarga ato qilingandan ko'ra ko'proq narsani oladi. Mana birodarlar, tabiatimiz bor ekan, yana zimmamizda mas'uliyatimiz bor ekan. Ko'pincha insonni tabiatiga Alloh yuklatgan taklifotlar to'g'ri kelmaydi. Nima degani? Ko'zingni tiyilishga buyurilgansan, lekin ko'zing munosalarga qaragisi keladi. Bomdod namoziga turishga buyurilgansan, lekin ko'ngling nimani xohlaydi? Uxlashni xohlaydi. Tilingni g'ibatdan to'sishing kerak, ammo tabiating o'sha g'ibatni nima qiladi? Eshitgisi keladi. Topgan molingdan infoq qilishga buyurilgansan, lekin nafsing nima deydi? Qima deydi. Demak, taklifotlar insonning nafsiga teskari keladi. Shunda nafsini bo'qqan, nafsini sindirgan odamga Alloh taoloning huzurida ulkan martabalar bor. Tabiati taklifot. Mana shu ikkalasining o'rtasida inson yuksaladi yoki tubanlikka tushadi. Xo'p. Mana endi keyingi mavzuimiz, agar Allohni tanimasang, unga ibodat qila olmaysan. Inson kimni yaxshi ko'radi, bilasizmi? Tanigan kimsasini yaxshi ko'radi. Tanimagan odamni yaxshi ko'ra olasizmi? Yo'q. Masalan, bir yigit 30 ga kirdi. Uylandi, oliy ma'lumotli bo'ldi, hunarli bo'ldi, jamiyatda o'rnini topdi-da, jamiyatni to'laqonli a'zosi bo'lib yashab turibdi. Bir dona farzand. Shu payt u ashu doktormidi, advokatmidi, ishxonasiga bir kishi keldi-da, bir kishi, bir erkak bilan bir ayol kelib aytishdiki, "Sen bizi bolamizsan" dedi. Hozir sen ota-onam deyotgan odamlar seni boqvagan. Haqiqiy ota-onang bizmiz dedi. Ya'ni sen tug'ilganingda bizni boqishlik imkoniyatimiz bo'lmaganda, mana shu er-xotinda bolasi yo'q ekan, shunga berib ketganmiz dedi. Hali yigit so'zni eshitdi, borib turib boyaga o'zini ota-ona deyotganidan so'radi. Ikkita odam kelib menga shunaqa dedi. Bu haqiqatmi deganida ular ha, Alloh bizga farzand bermadi. Shunda o'sha sen aytayotgan ikkita odam kelib bolasini berib ketgan edi bizga dedi. Mana endi savol. Bu boqib katta qilgan ota-onasi o'zini ota-enasi emasligini bildi. Narigilarni o'zini haqiqiy ota-enasi ekanligini bildi. Aytinglar-chi, mana bu o'ziniki emas bo'lgan ota-onani yaxshi ko'rib, ota-onam deya turdi. Shularni tanirdi. Endi darro yomon ko'rib qoladimi? Narigilar o'zini biologik ota-enasi ekanligini bildi. Darro yaxshi ko'rib qoladimi? Nima uchun? Chunki nariga o'zini ota-enasini tanimaydi, bu bog'vagan ota-enasini taniydi. Xulosa, inson tanigan kimsasini yaxshi ko'radi. Inson Robbisini tanisa, keyin Robbisini yaxshi ko'radi. Robbisini yaxshi ko'rsa, keyin qulchiligi, Allohga bo'lgan qulchilik unga rohat bag'ishlaydi. Aytdi-ku, mana namozdan huzur olyapmizmi, yo'qmi? Nimaga? Chunki Allohga bo'lgan muhabbatimiz sus. Alloh taoloni tanisak, keyin yaxshi ko'ramiz. Allohni tanisak, yaxshi ko'ramiz. Yaxshi ko'rsak, Allohni ibodati bizga huzur bag'ishlaydi. Demak, Allohni tanishlik kerak ekan. Allohni siz bilan bizga tanitadigan bir nechta yo'l bor. Birinchisi Qur'on. Alloh tarafidan kelgan xitob, Qur'on. O'qiysan, o'rganasan, tafsiridan xabar topasan, mana shu Qur'on Allohni tanishlik uchun, Allohni tanishlik uchun katta eshik bo'ladi. Ilm. Ikkinchi yo'l tafakkur. Osmon yerni yaratilishini qaraysan,
yaratilishidagi hikmatni, puxtalikni, ilmni ko'rasan. Bularni bari Alloh taoloning go'zal ism va sifatlarining ko'zgusi ekanini topasan. Uchinchi yo'l bu Alloh taoloning fe'llari. Alloh taoloning qilgan ishiga qara. Kimni aziz qildi, kimni xor qildi? Kimni hayotda saodatli qildi, kimni baxtsiz qildi? Bularni bari Alloh taoloning fe'li. Imom G'azzoliy Allohni tanishlikda odamlarni 3 ga bo'ladi. Allohni taniydigan odamlar 3 xil bo'ladi. Birinchisi Alloh taoloning mahluqotlarini tanigan inson. Alloh taoloning buyruqlarini tanigan inson va Alloh taoloning o'zini tanigan inson. Mana shu 3 arasi haqida gaplashamiz. 3 xil odamda aytdik. Allohni mahluqotlarini taniydigan inson, Allohning buyruqlarini taniydigan inson, Allohni o'zini taniydigan inson. Birinchisi Allohning mahluqotlari haqidagi bilim. Bu siz bilan bizning asrimizning ilmlari. Fizika, matematika, ximiya, biologiya, astronomiya, xullas embriologiya. Bularni bari Allohning mahluqotlarini siz bilan bizga tanitadi. Mana shu dunyoviy ilmlar siz bilan bizni aqlimizni lol qoldiradigan darajada ilgarilab ketdi. Ana shu ilm bilan qarasak, akalar, avvalgi asrda yashaganlar siz bilan biz bilganchalik mahluqotlar haqida ilmi yo'q edi. Mikroskop bilan ana shu hujayraning ichidagi tirik narsani ko'rsatyapti. Okeanda tayiga tushib, okeanda tayidagi jonivorlarning turmush tarzini ko'rsatyapti. Shu yashirib qo'yilgan kameralarni qo'yib turib, sherlarni, yirtqich hayvonlarni oilasida turib bo'layotgan ishini ko'rsatyapti. Siz bilan biz asrimizdagi odamlar Allohning mahluqotlari haqidagi ilmda avvalgi asrlardan ko'ra ancha peshqadam bo'lib ketgan. Wa zallalnaha lahum faminha rakubuhum va minha ya'kulun. Biz o'sha hayvonlarni ularga bo'yin sundirib qo'yganmiz. Ana ularning minadigan narsalari ham o'sha hayvonlardandir, yeydigan narsalari ham. Demak, birinchi ilm qaysi ilm ekan? Mahluqotlarni sizga tanitadigan ilm. Bu dunyoviy fanlar. Ikkinchisi Allohning buyruqlari haqidagi ilm. Farz bor, vojib bor, sunnat bor, muboh bor, makruh bor, harom bor. Bu shariy ilmlar. Buni qanday o'rganamiz? Birinchi ilmni universitetga borishimiz kerak, maktabga borishimiz kerak, kitob o'qishimiz kerak, mutolaa qilishimiz kerak, qoladi kallada. Endi ikkinchi, Allohning buyruqlari haqidagi ilmga ham xuddi shu narsa kerak. Kitob kerak, domla kerak, yodlash kerak, ekzamen topshirish kerak. Bu ilmni ham asari qayerda qoladi? Miyada qoladi. Endi uchinchi ilm Allohning o'zi haqidagi bilim. Allohning o'zi haqidagi bilim. Biz yuqoridagi ikkita ilmni o'rganishligini yo'li bir xil ekanligini aytdik. Allohning mahluqotlari haqidagi fizika, matematikani o'rganish, Allohning buyruqlari haqidagi shariy ilmlarni o'rganishlik bir xil. Kitob bilan, o'qish bilan, domla bilan, ekzamen bilan bo'ladi. Va bu ikkala ilmning samarasi, natijasi odamni miyasida qoladi. Endi Allohni o'zi haqidagi ilmchi. Allohning o'zi haqidagi ilm bu ilmning xos tabiati bor. Imom G'azzoliy aytadi. Jahid tushahid. Harakat qil, ko'rasan. Birinchi ikkita ilm uchun kitob, domla, madrasa, takrorlash, yodlash, ekzamen. U ma'da qoldi, kallada qoldi. Endi Alloh taoloni o'zini tanishlikda o'rgatadigan ilmga joningni qiynaysan, nafsingni bo'g'zidan olasan, xolimakka ishga majbur qilasan, haloyiqqa xizmatga burasan, nafsing xohlayotgan ishlarda nafsingni tiyasan, jiddiy jahd qilib, keyin ko'rasan. Jahid tushahid. Harakat qil, jonni qiyna, keyin ko'rasan. Biz Alloh taoloni siz bilan bizga qanday zot ekanligini tanitadigan ilm oldida turibmiz. Bu ilmni olishlik uchun faqat kitob, faqat domla, faqat takror kifoya qilmaydi. Nima kerak bu ilmga ega bo'lishlik uchun? Ko'zni tiyish kerak. Luqmani halollash kerak. Nafsni jilovlash kerak, a'zolarni gunohdan tiyish kerak, yaxshilik qilishlikka, infoq qilishlikka, ya'ni jonimizni qiynashimiz kerak.
Canınızı kıynaysız, keyin Allah da Allah bu ilimde birerken. Uzağımız biz bundan. Öşün için bizi cesatlarımız namaz oku yaptı. Lekin nafsımız, kalbimiz namaz demez. Şimdi latife, biraz kül olasılar. Çünkü üç nakit durması bu miydi? Bir beynamaz boy, kağıtta pulunu bir cahaya koyup, esten çıkıp kaptı. Kalka hoş top koyganını bilmezden. Beynamaz dinsiz boy. Ukuptu, bukuptu top almasıymış. Bakşıya varıptı, top bir almaptı. Kahınge varıptı, top bir almaptı. Hulas ekstrasenske varıptı, top bir almaptı. Variant komaptı. Lüboy variant tıkaladı. Çünkü nime yokalı yaptı? Korakege var depti. Korakege maslahat bir adı depti. Dese, korakege kepti. Korakege karayıp durup, hiç kim top bir alma yaptı dese, bopte Allah dilege salar. 100 rekat namaz okuyorsunuz. 100 rekat namaz okuyandakini dua kılarsınız. Allah bir kalbizge saladı depti. Hulas ettesgünü haliye boy toftu bulunu. Sovg'ani ko'tarib bir qandaydir qismini ko'tarib kepti. Domla rahmat. Mana sizning maslahatingiz bilan pulimni topdi. Mana uni oling mendan hadiya debdi. Qarab, ha yaxshi. Necha rakat namoz o'qiganingizdan keyin esizga keldi desa, quloq qoqishi mana esimga keldi degan ekan. Chunki u namoz o'qishdan maqsadi pulini topish edi. Qora aytgan ekan. Ha. O'zim ham aytdim. Şeytan senge bir rekete namaz okutmayı dedi. Hop namazga geldik. Nime üçün? Soruyla özüyle'den. Canımazga turdiyiz. Nime üçün? Allah farz kıyan okumasam dozakke kiremen deyip geldiyiz. Bu bitti var yani. Kulunu ibadatı. Ya ki ikinci var yani. Men namaz okusam Allah menge cenneti veredeyiz. Bu savdogarda var yani. İbadat üç kulda, kulun ibadatı var, savdogarın ibadatı var. Cezadan korkup durup kılınken ibadat, huttu kul sayıdan korkup hizmet kıyandık. Dozaktan korkup kılınken ibadat, kulun ibadatı. Cennetten ümit kılıp kılınken ibadat, savdogarın ibadatı. Şimdi üçüncüsü, aşığın ibadatı. Aşık, aşık Allah'ın tanıganlığı için mükafat. Allah'ın tanıganlığı, unga qulchilik qilishlikka Alloh hidoyat imkoniyat berganligi o'zi mukofot. Uchinchi namozi mukofoti uchun. Mana endi jan namozga masjidga kelayotganda nima deb kelyapsiz? Jasadlarimizni tarbiya qildik, alhamdulillah. Sunnatni amal tatbiq qilyapmiz. Roza tutyapmiz, namoz o'qiyapmiz, ko'zimizni tiyapmiz, ammo nafs tarbiyasi, qalb tarbiyasi haqida hali gaplashmayapmiz. Tasavvuf ilmi hakkında gaplaşmayız. Üçüncü, Ebu Hanife namazını sabit, bir keçe turup namazı, bir keçeni üç bir de taharatını ötküzü varardı okulamazdan. Çünkü keçesi namaz okuşuyor ki bu kişilerde mehnet, meşakkat nasıl da onlarda huzur, halavat evi. Üçüncü, onların tavanları yarlıp geçiyor namazı türgenliğe kitaplarda yazılıyor. Nefs terbiyesi de, canımızı terbiyesi de, kalbimizi terbiyesi de biz hali anca arkadamız buradalar. Bandanın Rabbisi bulan bulgen alakası. Kad aflehe men zekkâhe. Der hakikat onu, nefsini pakilegen necat taptı. Nefsini pakilegen adam necat taptı. Şu dünyadayım, ahiretteyim. Nemeden necat taptı? Sıkılıştan, gam kaygudan, korku havatırdan necat taptı. Çünkü kalbini pakilegen adam mı? Allah da Allah mükafatlıydı. Onu kalbine sakinetini çürüp koyadı. Bir mumun adam var yalan yapıradı. Günahları yengil karıydı. Ençe miçe günahları kılıp yürüdü. Bu ne kadar ahvalı da o bilen Rabbisinin ortasında alaka payda bu muydu? Ana şu alaka payda bu masakken bu adam dinden közlengen semerani ala mıydı? Bu adam için din hareketler yığındısı bu kaladı. Namaz marasım, yatıp duruş. Roza marasım, yeme içme koyuş. Zakat haç, pul sapla buraya barıp gelişi marasım. Örgengen ilmi, burası informasyon bu kaladı. Bana şu nasıl buladı yambası, insan malallanadı. Şu malallanışlığı sıkıyan mısınlar öz ileride? Kendidir, zirik işte. Ay, 5 mahal namaz. Daim zikir.
doim Ramazon, doim tarava. Mana shu zerikishlik yaxshilikning alomati emas. Banda jahid tushahid. Jonini qiyna, nafsini jilovla, nafsini xohishiga teskari ish qil, ko'rasan. Shunda Alloh taolo qalbingga nur solganini ko'rasan. Agar mana shu aloqa tikkalanmasa banda bilan Allohning o'rtasida, qilayotgan amallari bor yo'g'i marosim bo'lib qoladi xolos. Demak, nafs tarbiyasi hali yo'q. Hali haromdan nafsini tiygani yo'q. Allohga muhabbati yo'q. Shuning uchun Alloh taolo munofiqlarni shunday sifatlaydi. Astagfirullah. Va idza qomu ila solati qomu kusala yurauna nasa va la yadhkuruna Alloha illa qalila. Munofiqlar Allohni aldamoqchi bo'ladilar. Qachon namozga tursalar, dangasalik bilan xo'ja ko'rsinga turadilar va Allohni kamdan kam yodga oladilar. Qaray, munofiqlar ham namoz o'qigan. Idza qomu qomu kusala. Agar namozga turishsa, yalqovlik bilan turishadi. Xo'ja ko'rsinga o'qishadi va Allohni juda ham oz eslashadi. Tushundinglarmi? Bizga aloqasi yo'qmi? Shaqdan turamizmi namozga? Yo masjidga chiqqanda ham sunnat o'qib qo'yib turib, uyda sunnat tark qilib qo'yapmizmi? Allohni zikr qilish faqat masjidda elami? Munofiq namoz o'qiyapti. Munofiq Allohni zikr qilyapti. Lekin buni namozi bilan zikrni Alloh taolo qanaqa ekanligini aytib qo'yapti. Bandani o'zining Robbisi bilan aloqasini bog'lashi abadiy saodat bo'ladi. Dunyoni dunyo hayotining eng pishgan, yetilgan mevasi bo'ladi. Dunyoni hamma ikki chikiridan, g'alva g'ishavasidan, zerikkaningdan keyin, to'yganingdan keyin, g'am qayg'ularidan nafsinga xotirjamlik keladi. Alloh seni yaxshi ko'rishini his qilasan. Alloh sendan rozi bo'layotganligini bilasan. Nafsing yuksaladi, qalbing tozalanadi. Birovga hasading yo'q. Birov bilan urushmaysan, talashmaysan, g'iybat shikoyatga o'rin yo'q, ikki yuzlamachilik yo'q, xiyonat yo'q, yolg'on yo'q, gina kudurat yo'q, pokiza qalbing. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kunlarda birida sahobalar bilan o'tirganlarida, "Hozir sizlarni oldinglarga jannat ahlidan bo'lgan bir kishi kirib keladi" dedilar. Mashhur qissa. Qarab turishdi, soch soqolidan shu suvni tomchilar oqqan torat qilib bir odam kirib keldi. Ansorlardan. U ashara-i mubashshara emas, ulug' sahobalardan emas, oddiy bitta sahoba. Ertasi kuni Rasululloh shu so'zini qaytardilar. Yana shu odam kirib keldi. 3-kun ham shunday bo'ldi. Abdulloh ibn Amr ibn al-As uyiga borib 3 kun mehmon bo'ladi. 3 kun mehmon bo'ladi. Qarasa hamma qatori, ba'zi kechalarda tahajjud o'qiydi, ba'zida o'qimaydi, hamma qatori. Shunda hayr ma'zurni qilib chiqib ketyotib turib shuni so'raydi. Rasululloh 3 kun hozir sizlarni oldinglarga jannat ahlidan bo'lgan bir kishi kirib keladi dedilar. 3 marta kirib keldingiz. Nima amalingiz bor? Nima amalingiz bor desa, hech qanaqa amalim yo'q. Siz ko'rgandan boshqa. Ha, xo'p deb ketayotganda to'xtang dedi. To'xtang birodar. Bitta narsa bor dedi. Men tong ottirar ekanman, kech kirgizar ekanman, bironta mo'minga nisbatan qalbimda gina kuduratim yo'q dedi. Qalbni musulmonlarga nisbatan musaffo bo'lishligi, umuman insonning qalbini toza bo'lishligi jannatiy bo'lishligiga kifoya qilyapti. Bizda shu qalb bormi yo'qmi? Biror marta totib ko'rganmisiz mana shu qalbni musaffoligi qanaqa bo'lishini? Jahid tushahid. Harakat qil. Jonni qiyna, nafsga yoqmaydigan ishlarni majbur qilib qil. Ko'rasan. Agar zehn zakovatingiz o'rnida bo'lsa, Allohning buyruqlarini o'qib o'rganishingiz mumkin. Agar xotiringiz mustahkam bo'lsa, dunyoviy ilmlarni o'qib o'rganishingiz mumkin. Ammo Robbingiz sizga qalbingizga nazar solishini xohlasangiz, qalbingizga o'zini nurini kiritishini xohlasangiz, o'qish, takrorlash, yodlashning o'zi yetmaydi. Bu martabaga faqatgina mustaqim bo'lsangiz yetasiz. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu
Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.